Men bilmeyman kimsiz, men bilmeyman qayerdansiz, qanaqa sharoitda tug'ilgansiz va voyaga yetgansiz. Bu narsa meni qiziqtirmaydi. Qanaqa maqsad bilan yashaysiz, qaysi yo'lda yuryapsiz, qayerga boryapsiz, bu hech kimga qiziq emas. Lekin men bir narsani bilaman. Shu videoni ko'rib eshityapsizmi? Demak siz tiriksiz, demak siz harakatdasiz. Menga qizig'i ham yo'q. Qancha mashaqqatlardan, qiyinchiliklardan o'tganingizni, azobu uqubatlardan biling, bu hech kimga qiziq emas. Lekin sizni tinch uxlatmaydigan bugungi orzuingiz bir kun kelib amalga oshishiga men ishonaman. Ko'pchiligingizlar bilasizlar bu qiyin narsaligini, oson emasligini. Ha, to'g'ri, hayotni o'zgartirish murakkab narsa, og'ir narsa. Lekin qachongacha shu yukni ko'tarib yurishga rozisiz? Qachongacha? Orzuni ro'yobga chiqarish jarayonida ko'p qiyinchiliklar, har xil sinovlar, to'siqlar, omadsizliklar, siz kutmagan hodisalar ro'y beradi. O'sha paytda o'zingizdan shubhalanishni boshlaysiz, chorasiz qolasiz, nima qilishni bilmay nolishni boshlaysiz. Yo Xudo, nimaga? Nima gunohim uchun? Nimaga aynan men? Nimaga bunchalar qiynaysan? Men farzandlarim uchun, ota-onam uchun hech kimni aldamasam, o'g'rilik qilmasam, hech kimga ziyonim tegmayotgan bo'lsa, nima uchun bunchalar qiyinchilik? Orangizda kimda shunaqa qiyinchiliklar bo'layotgan bo'lsa sabr qiling. Hayotingiz barbod bo'lib kirib ketgan bo'lsangiz ham sabr qiling, sabr. Kimligingizni unutib qo'ymang. Sinovlar, qiyinchiliklar abadiy emas. Ular sizni hayotingizga, o'sha orzuingizga munosib bo'lishingiz uchun mukofotingizni halollashga kelishadi, xolos. Hamma yaxshi yashashni xohlaydi. Ko'p pul topishni, yaxshi mashinada yurishni, sayohat qilishni, farzandlarini yaxshi joyda o'qitishni, lekin bunga erishish uchun harakat qilishni xohlashmaydi. Bunga ishonishmaydi. U shunchaki amalga oshmagan orzu bo'lib qolaveradi. Butun umr, eshitapsanmi? Butun umr. Agar bunaqa hayotga rozi bo'lmasang, unda kurashgin, eshitapsanmi meni? Orzuing uchun kurashgin, sabrli bo'l, kuchli bo'l, o'zingni ustingda ko'proq ishla, ko'proq harakat qil. Kundan-kunga ko'paytir. Qiyinchiliklarga e'tibor berma, salbiy fikrlarni eshitma. Sani ustingdan kulishadi, qo'lingdan kelmaydi. Ko'rpaga qarab oyog'ingni uzat, saniki emas bu narsa. Bunaqa insonlarni umuman eshitma. Atrofingni o'zgartir. Sani ustingdan kuladigan insonlardan voz kech. Sen xohlaydigan natijaga erishib bo'lgan muvaffaqiyatli insonlar bilan, orzusi bilan uxlaydigan insonlar safida bo'lgin. Kimgadir o'xshashni o'ylab ham o'tirma, bu eng katta xato. Sen o'zingga o'xsha, sen faqat o'zingga ishon, qalbingga, yuragingga ishon. O'zingda bor mahoratingni, talantingni chiqargin, o'zingni ustingda shug'ullan, ko'p mashq qil, kerak bo'lsa kechalari uxlama, umringni shunga bag'ishla. Harakat, harakat, uni ko'paytir, kundan kunga. Ko'p insonni qo'rquv to'xtatadi. U ikki xil bo'ladi. Birinchisi muvaffaqiyatsizlikdan qo'rqadi. O'xshamasachi, bo'lmay qolsachi, qila olmasamchi va hokazo. Ikkinchi qo'rquv muvaffaqiyatli bo'lishdan qo'rqadi. Uddal olmasamchi, qo'limdan kelmasachi, yaxshi boshqara olmay qolsamchi va hokazo. Ey, nimadan qo'rqasan? Tavakkal qil, hammasi yaxshi bo'ladi. Qo'rqma, hayot shunisi bilan qiziq. Bir tekisda hech narsa o'zgarmaydi. Qaroringizni to'g'ri qabul qiling. Shu narsani bo'lishini, orzuingiz amalga oshishini tasavvur qiling va boshlang. Ha, boshlang, tezroq boshlang. Pulim yo'q, unim yo'q, bahona qidirmang, iltimos, bahona kerak emas. Hamma seni orzuing ushalayotgan sabablar, voqealar yo'l davomida seni kutib oladi. Muhimi harakatni boshla. Birinchi harakat, birinchi qadam eng muhim narsa. Nima bo'lsa ham to'xtama. Boshla, qaroringni qat'iy qabul qil. Xarakteringni ishga sol, qaroringda qat'iy tur. Bugungi ishingni ertaga qoldirma. Bugun hal qil. Bugungi rejangni bitirmaguningcha uyingga kirma. O'zingni aldama, bahona qidirma, avaylama o'zingni. Bir kun qoldirilgan ish 6 oyga cho'zilishi mumkin. Bo'sh kelma, maqsadingni esla. Qancha masofa bosganingni esla. Bilaman, charchagansan, yoqmayapti. Seni tushunishmayapti, eshitishmayapti. Fikring seni qiynayapti. Senga fikr kelyapti. Yo'q. Stop. Qilasan, eshitma uni. Qilasan, ota-onang uchun, farzandlaring uchun, vataning uchun, yaxshi hayot uchun to'xtama. Harakatingni kundan-kunga davom et. Harakatingni kuchaytir. 500 marta yiqilgan bo'lsang ham, balkim 501 martasida muvaffaqiyatli bo'lasan.
nima bo'lsa ham taslim bo'lma. Agar o'xshamasa yana boshlaysan. Yana o'xshamasa yana boshlaysan. O'xshamasa qaytadan qilasan. O'xshamaguncha qovurasan va albatta bir kun kelib erishasan. Qoyalar qiynayaptimi? Qoning qaynayaptimi? Yuraging uryaptimi? Bilgin, iloji yo'q narsani o'zi yo'q. Sani hayoting uchun hech kim javob bermaydi. Hayotingga faqat o'zing javob berasan. Ishlayapsanmi? Faqatgina o'zing. Harakatingni to'xtatma. Harakat oz qoldi, sabr qil. Sani qo'lingdan keladi. Sen chempionsan, sen kuchlisan, sen eng buyuk insonsan. Sen shunchaki tanlamading. Orzuing senga qarayapti. Orzuing seni kutyapti. To'xtama, to'xtama. Oz qoldi. Taslim bo'lma. Hech qachon, hech qachon, hech qachon. Batta g'alaba qozonasiz. Hech qachon, hech qachon, hech qachon taslim bo'lmang.